Assalomu alaykum. Kod o'zi uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslar. Bu darsimizda metodlarni o'rganishni davom etamiz. O'tgan darsda mish qilgandik. O'tgan dars onda yana bitta metod yozib, uni chaqirgan edik. Kelinglar, bu darsda mish qilamiz. Yana bitta metod ochamiz. Test 2 degan. Va buni test 1 qilsak. Test 1. Xo'p, buni ham chaqirib ko'ramiz. Salom dunyo deb yozib qo'ysak. Mana buni xohlagan joyda chaqirsak bo'ladi. Mana shu yerda bo'lsin. Test 2. Xo'p, ishlash. Oldim bu. Konsolga chiqdi. A degan harf kelgan. Test 1 chaqirildi. Uning ichidan kod uz yozuvi chiqdi. Test 2 chaqirildi. Salom dunyo degan yozuv chiqdi. Ana undan keyin B degan yozuv ekranga chiqdi. Xo'p, bularni o'chirib tursak. Endi metodga parametr berib yuborish, ya'ni o'zgaruvchini berib yuboramiz. Bu qanday bo'ladi? Deylik, int n teng 5. Mana. Xo'p. Public static void test 3 degan bitta metod ochdik. Buni aytamiz. Mana bu metodning nomi. Bu yerda biz mana shu joyda metodga keladigan parametrlarni yozishimiz kerak. Ya'ni xuddi aytiladi. Bu metodni ishlatmoqchimisan? Mana shunaqa parametrlarni jo'nat degan ma'noda. Xo'p, aytamiz. Int tipli qaysidir mana A harfini ochdik. Ya'ni A o'zgaruvchi tipi int tipli. Demak, bu metodni chaqirayotgan paytda unga bitta parametr jo'natish kerak ekan. O'sha parametrning tipi int. Boyagi sonimiz yoki qaysidir qiymatimiz kelib A parametrining ichiga tushadi. Shu A parametrini keyin biz ekranga, ya'ni konsolga chiqaramiz. Mana. Xo'p, metodni chaqiramiz. O'tgan dars biz mana bunaqa qilib test 1 deb oddigina chaqirib qo'ygandik. Xo'p, endi shunaqa qilsak bunda xato beradi. Sababi nima? Sababi test 1 hech qanday parametr olmaydi. Hech narsa yozilmagan chunki. Test 3 deganimizda bittagina int tipli parametr yozilgan. O'shuning uchun xato beradi. Ya'ni bunga qandaydir bir parametr berib yuborishimiz kerak. Buning tipi int bo'lishi kerak. Hozir mana biz n ni berib yubordik. Ya'ni qiymatini berib yubordik n ning. Ya'ni 5 degan yozuvni berib yubordik. 5 degan yozuv kelib A degan o'zgaruvchining ichiga tushadi. Va biz uni ekranga chiqaramiz. Mana ekranga chiqdi. Xo'p. Xuddi shu holatni biz mana shu yerdan qarasangiz bo'ladi. Mana bu yerda hech narsa yozilmagan. Ya'ni u parametr olmaydi. Bu bitta parametr oladi. Tipi int. Bu ham hech narsa olmaydi. Xo'p, yana test uchun chaqiramiz. Endi unga 12 degan sonni berib yuboramiz. 12 soni o'zi bu sama sabab int tipli bo'ladi. Chunki butun son. U son va u butun. O'shuning uchun hozir umuman ashibga bermayapti. Ya'ni uning tipi int. Xo'p, 12 kelib A o'zgaruvchining ichiga tushadi. Ya'ni A o'zgaruvchining qiymati 12 ga teng bo'ladi. O'sha yozuv ekranga chiqadi, konsolga chiqadi. Mana 5 bu yoqdan keldi. Bu yoqdan keldi. Xo'p, o'zi metodlar juda qulay. Ularning asosiy kerak bo'ladigan joylarni hali o'tamiz.